homilador davrida taks ko'zlar turli xil bo'ladi. Asosan ko'pchilikda ko'p uchraydigan taks ko'z turlaridan biri ko'ngil aynib qayt qilish hisoblanadi. İlk taks ko'zlar qayt turi. Bu holatlarda ayollarda 3 daraja taks ko'z kuzatiladi, ya'ni yengil, o'rta va og'ir daraja. Bir kunda necha martagacha qayt qilish turiga, soniga va darajasiga bog'liq bo'ladi. Har qanday holatda ham organizmda homiladorlik ro'y bergandan keyin organizm uni o'ziga yot modda sifatida qabul qiladi va organizmdan tashqariga chiqarib yuborishga harakat qiladi. Mana shu vaziyatda organizmda ko'ngil aynish, qayt qilish, ko'p so'lak ajralishi, nafas qisishi kabi ko'plab taks ko'z belgilari bilan yuzaga keladi. Bunday paytda qanday yo'l tutish kerak? Bunday paytda organizmni suyuqlik bilan to'yintirish kerak. Ham peroralni, ya'ni og'iz orqali, ham tomir orqali suyuqliklarni organizmga yuborish yo'li bilan taks ko'zni yengib o'tish mumkin. Va aytib o'tmoqchiman, bu narsalarning hammasi vaqtinchalik va nisbiy hisoblanadi. Shunday ayollar bo'ladi, taks ko'z bilan ketadi, unga kerakli standart bo'yicha hamma davo muolajalar kerakli, hamma narsa qilinadi, lekin taks ko'z yengillanmaydi. Bu organizmga bog'liq, ya'ni organizm o'zini individual holatiga bog'liq bo'ladi. Bunday holatlarda ayol tomonidan eng yaxshi tutiladigan yo'l bu ayol o'zini ruhan tiklash kerak. Ruhan o'zini qo'lga olish kerak. Men taks ko'z emasman. Meni homiladorligim yaxshi o'tyapti. Men o'zimni qo'lga olishim kerak. Men homilam uchun kerakman degan tushunchaga kelish kerak va oz-ozdan tez-tez vitaminlarga, kletchatkaga boy, askorbinkaga boy bo'lgan mahsulotlarni ko'proq iste'mol qilish va organizmni suv bilan to'yintirishga harakat qilish kerak. Shunday holatlarda bu kasallikni yengib o'tish osonroq kechadi. Taks ko'zni qayt qilishdan boshqa shunaqa turlari bor, mana ko'p so'lak ajralishi bilan bog'liq namoyon bo'ladigan turlari bor. Ayollar o'zlari bilan doim idishchasi bilan yuradi va ulardan ko'p so'lak ajraladi, gipersalivatsiya deydi. Undan tashqari ba'zi ayollarda nafas qisishi bilan ro'y beradi. Homiladorlik aniqlandi, o'sha paytdan boshlab ayolda kuchli nafas qisishi bo'ladi. Buni bronxial astma deb o'ylashadi, allergik kasalliklar deb o'ylashadi va oxiri homiladorlik taks ko'zi deb tashxis qo'yiladi va shu holat bilan uzoq muddat davom etishi mumkin. Shunday taks ko'z holatlari bo'ladi. Homiladorlik 3 oygacha davom etadi va 3 oylikdan keyin ayol holati yengillashib, hatto butunlay kuzatilmagan holatlar ham bo'ladi. Har qanday holatda ham ayol o'zini ruhan tiklab olish kerak. Tez-tez asosan ovqatlanish kerak. Yotib ovqatlanishga harakat qilish kerak. Bu ham yaxshi yordam beradi. Va mevalarga, askorbin kislotasiga, antioksidantlarga boy bo'lgan mahsulotlarni va suvni ko'proq iste'mol qilishga harakat qilish kerak.